Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Yulduzlar tun bo'yi porlaydilar. Ammo shunday yulduzlar borki, subh otgach ham yo'qlik qariga sho'ng'imay, samo mehvaridan tushmay turadilar. Ba'zi futbol yulduzlarini men shu qaysar yulduzlarga o'xshataman. Futbol yoshidan o'tib ketgan bo'lsa-da, o'z so'zlarini hamisha aytaveradilar. Katta sahnadan tushmaydilar. Holatni tushuntirish uchun hozir yashil maydondan chiqib turamiz. Mashhur fizika olimining hayoti bu masalaga chiroyli izoh keltira oladi. Marhamat. Tesla'ga nisbat berib aytiladigan ushbu iboraga olimning yoshligidagi 1-2 voqea sabab bo'lgan deyishadi. Ana shu hodisalar tufayli buyuk fizik inson tafakkuri har nedan ustun ekanligini kashf etgan va kerak bo'lsa imkonsiz ko'ringan har qanday ish chin dildan istab amalga oshirilsa, uning yechimi juda oson ketishini ta'kidlagan. 2 marta o'lim bilan yuzlashdim deydi o'z kitobida. Ikkalasida ham soniyalar ichida butun hayotim ko'z o'ngimdan o'tib ketdi. Mayda detallargacha o'tdi. Va shundan keyin g'arq bo'layotgan holatimdan chiqib ketish uchun juda ham murakkab matematik hisob-kitoblarni bajarishga tushdim. Nimalarnidir o'lchadim, xayolan kesdim, ayirdim, ko'paytirdim, xato qilganimni darhol payqab, yana orqaga qaytdim. Xayoliy doskamni yozuv-chizuv bilan to'ldirib tashladim. Oila a'zolarimni bir-bir eslaganim, hayotimning eng muhim onlarini aniq-tiniq ko'z o'ngimdan o'tkazganim yetmaganidek, shunday og'ir hisob-kitoblarni ham bajarishga qurbim yetibdimi? Demak, soniyalar ichida ko'p masalalarni yetsa bo'lar ekan degan fikrga keldim. Inson tafakkuri boshqa paytga qaraganda 1 million barobar tezroq ishlab ketishini anglab yetdim. Demak, buyuk kashfiyotlarni yuzaga chiqarish uchun odam o'zini o'lim qirg'og'iga majburan bo'lsa ham olib kelishi, ushbu riyozat orqali tafakkurining bor imkoniyatlarini ishga solmog'i lozim. Mana shu ishni qila olgan, o'zini shu qadar boshqara olgan inson albatta buyuk ishlarga qo'l ura oladi. Tesla'ning gapida jon bor. Ba'zan shunday bo'lib qoladiki, qarshingizda turgan bir ishni bajarmoq imkonsiz. Lekin ichki bir sezgi bilan shu ishga qo'l urasiz va uni osonlik bilan do'ndirib qo'yasiz. Ha, boshqa paytdagidan ko'ra osonroq yechganingizga ajablanasiz ham hatto. Qiziq, o'zingizni ishontira olganingiz kifoya qildimi? Ha, faqat shu tuyg'u. Ko'p narsa so'ramadi-ku sizdan, faqat ishonch degan tuyg'uning 100%lik ko'rinishini istadi. Shu. Mavzuyimiz futbol bo'lgani uchun yashil maydonda ham Tesla bosqichiga o'tgan daholarni izlasak, asta-sekin ana shu darg'alarni kuzatib qo'ymoqdamiz. Futbol ularsiz kem tikdek tuyulmoqda. Bu yulduzlar aynan shu jihat bilan boshqalardan farq qiladilar va ajralib qoladilar. Jismoniy holati bo'ldi, sen futbolni tashlashing kerak. Sen endi butkul yaroqsizsan deb turganiga qaramay, maydonga tushayotgan va jamoadoshlarining xaloskori bo'lib yurgan qariyalarni ko'ryapmiz. Hayron qolamiz, ajablanamiz. Bu yulduzlar o'z fe'li va bosib o'tgan yo'llari bilan bir-birlariga umuman o'xshamasliklari mumkin. Biroq Tesla aytgan holat e'tibori bilan bir maqomga tushib qoladilar. Los Angeles. Welcome to Zlatan. Dastlab hali o'ynab turganidan boshlaydiga. 2017-yilning dastlabki Manchester derbisida barchaning nigohi ikki buyuk murabbiyga qaratilgandi. Bir-biri bilan 10 yillardan buyon qirpichoq bo'lib ketayotgan futbol navigatorlari o'rtasidagi bahs deb ta'riflangan o'sha derbi. Lekin o'yin murabbiylar doirasidan chiqib, maydondagi o'yinchilar atrofiga kirib qolganida televizorimiz ekranida Tesla bosqichi rejimi yoqildi. Tarkibanchi jipslashib va moslashib borayotgan Manchester City aqlliroq futbol namoyish etdi, natijada hosilini oldi. Yangi o'yinchilar bilan shakllanish jarayonini yashagan United esa hujumkor futbol ko'rsatib, muxlislarini xursand qildi. Hamma o'z o'yinini o'ynadi va Zlatan yana gol urdi. 1981-yili tug'ilgan yigit yana o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Gap-gap bilan kuya, ochig'ini aytsam, Ibrohimovichning Britan futboliga osonlik bilan kirishib ketishiga o'sha payt ishonmagandim. To'g'ri, uning iqtidori haqida ko'p gaplar bor. Borgan joyini gullatishini ko'raverib o'rganib ketganmiz. Ammo bu galgi sanchagina mushkul joy edi. Angliya chempionatining bu mavsumichalik tezkor futbol hozircha yer sharida yo'q. Zlatan ana shu birinchilikda tinmasdan gol urdi. Okean ortiga borguniga qadar o'zini ancha yaxshi his etdi. Yoshiga nisbatan esa super. Jarohat tufayli o'tkazib yuborgan o'yinlar albatta hisobga kirmaydi. Faqat gol haqida emas bu gap. Zlatanning o'zini tutishi, jismoniy holati va 90 daqiqa yuqori notada turib berganini aytayapman. Bizga tomosha qilish oson, lekin bu yoshda bu qadar ustunlik bilan o'ynash juda ham mushkul. Shvetsiyalik afsona ham odam, uning organizmi ham allaqachon orqaga ketishni boshlagan. Mana shunday og'ir jarayonda ham uning o'yini chiqqani, goldan tashqari jamoada yaqqol lider bo'la olgani har kimni ham hayratlantiradi.
aksiga olib, Shvetsiya termasi mundialga yo'l oldi. Rossiya yashil maydonlarida qariyani ko'rib qolsak, menimcha hech kim ajablanmaydi. Qaytangi o'ynayotgani uchun ham Italiya o'rniga yo'llanma olgan muz diyorining o'yinini jiddiyroq tomosha qilsak ta ajab emas. A seriya tomonlariga o'tamiz. Italiyada Juventus bir necha yillardan buyon ishonchli yurishlar bilan hammani bu holatga o'rgatib qo'ydi. Lekin oxirgi paytda bir futbolchi tufayli zebralarning muvaffaqiyati ko'p bora yodga olinmay ham qoldi. Futboldan ketguniga qadar imperator Francesco Totti jamoa xaloskori bo'lib, Juve natijalarini biroz bo'lsa-da esdan chiqartirib turdi. Totti mendan ozgina yoshroq. Tasavvur qilishning o'zi qo'rqinchli. U yaqinda ketdi futboldan. Ko'rdingiz, hamma yig'iladi. Zlatinchalik yoshlar bilan tengma-teng darajada bo'lmasa-da o'ynadi azizlar. Kerak paytda o'yinga tushdi, golga ham mualliflik qildi, o'zi ham g'alaba to'plarini kiritib turdi. Bu voqea bir necha yildan beri muntazam davom etib kelgani qo'rqinchli faktdir. Demak, tasodif emas. Totti ham o'ziga Tesla bosqichi rejimini o'rnatib olgan. Imkonsiz yumushni bajara oladigan bosqichda o'z so'zini aytib yashadi. Bir jamoaga sadoqatini esa gapirmay qo'ya qolay. Uchinchi teslachi o'zimizning Geynrix. Murabbiylarning chin ma'nodagi xaloskori bo'lib kelgan yigit deyarli doim hali u qadar qari emas deyishga majbur etib keldi bizni. Bu yigit qachonki Geynrix ekanini hammamiz yaxshi bilamiz. 2003 yilda yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatida porlagan yigitimiz shu bo'ladi, to'g'rimi? Qancha bo'lib ketish sanaga? O'shandan buyon Sashir o'z ustubida o'ynadi. Qizig'i, oxirgi yillardagi harakatlari oldingi davriga qaraganda foydaliroq va kuchliroq kechdi. Odam qaragani sari yosharishi mumkinligini shu yulduzimizda ko'rdik. Arda Bassining irtish uyida qozongan 2-1 hisobidagi g'alabasida 2 golni ham hamyurtimiz yo'lladi. Bu endi Zlatan va Tottidan ko'ra quvonchliroq hodisa edi biz uchun. Benjamin Battonga o'xshab yosharib borayotgan Geynrixga o'sha paytlar bitta iltimos yo'llagandik. Shu rejimni yana 2 yil o'chirmaydi. Sasha futboldan xayrlashdi. Geynrix. Kim o'zi? Aleksandr Geynrix terma jamoa safida jami 31 gol urgan va bu ko'rsatkich bo'yicha faqat Maksim Shatskixdan ortda qoladi xolos. Shatskixda 34 gol. Terma jamoa tarkibida eng ko'p maydonga tushgan futbolchilar ro'yxatida Geynrix, Jeparov hamda Kapadzedan keyin 3-chi o'rinda bormoqda. Ammo aksariyat o'yinlarida u zaxiradan ham maydonga tushganini e'tiborga olsak, uning terma jamoa libosida maydonda o'tkazgan daqiqalari 8 nafar futbolchidan kam. Geynrix jami 22 o'yinda asosiy tarkibda to'liq o'ynagan, 44 ta o'yinda zaxiradan maydonga tushgan bo'lsa, 31 o'yin davomida almashtirilgan. Geynrix ko'pincha jamoa o'yini qovushmayotgan paytlarda katta sahnaga chiqadi. Albatta bunday uchrashuvlar ko'proq safarda bo'ladi. Ya'ni u terma jamoa safida kiritgan 31 goldan 19 tasini yurtimizdan tashqaridagi o'yinlarda kiritgan. Lekin qizig'i, u terma jamoamiz tarkibidagi so'nggi 6 golni Toshkentda urdi. Bu faktlar ular aslida bu yulduzimiz haqida hech narsani so'ray olmaydi. Biz Geynrixda boshqa bir jihatni ilg'aymiz. Yana aniqroq aytadigan bo'lsak, aslida u hech qachon bizni o'ziga ishontirmaganini ilg'aymiz. Bunga harakat ham qilmagan balki. Misol uchun, Shkvirin kabi hammamizni oldinga boshlamasdi. Maxga o'xshab har qanday paytda ham chaqirilishi shart bo'lgan ro'yxatga kirmagan. U haqida doim munozara qilingan. Kimdir uni futbolimizdagi eng zo'r futbolchi desa, boshqasi umuman terma jamoaga loyiq emasligini aytgan. Butun ahli muxlis bo'ralab so'kayotgan pallalar, yana qanaqadir o'yinlar, gollar va endi butun mamlakat bir bo'lib terma jamoa bosh murabbiyiga bosim o'tkazishni boshlaydi. Geynrixni olasan. Geynrix maydonda nihoyat. Xuddiki orzuyimizning yarmiga yetishdik. Qolgan yarmini mana shu nostandart futbolchi amalga oshiradigandek. Chiroyli zarbani bajaradi, kimnidir aldab golli pas beradi. Hech bo'lmasa aslida bo'lmagan penaltini ishlab beradi. Hech bo'lmasa doim bizni yig'latadigan arablarning ustidan kulib beradi. Qayoqda
yonidagi to'pga yugurmaydi, ba'zan qulay vaziyatlarni ko'kka sovuradi, maydonni tark etadi. Nahotki mana shu futbolchini deb shuncha kuyundik. Qiziq, ha? U haqidagi fikrlar doim turlicha. Ba'zan ajoyib qiliqlari bilan jamoadoshlariga zavq bag'ishlaydi. Ba'zida kimdir to'p oshirmagani uchun arazlab uzoq vaqt o'yinga qo'shilmay yuraveradi. Ba'zan qulay vaziyatda turgan sherigini ko'rmasdan ilotsiz holda raqibni aldashga kirishib ketadi. Ba'zida esa ochiq darvoza qarshisida jamoadoshini qidiradi. Maydondagi pozitsiyasidan tortib, aslida qanday o'yinchi ekanigacha bahs talab. Sashani bu qoniqtiradi. U hech qachon bizni o'ziga ishontirmaydi. Shu bilan birgalikda usiz ham iloji yo'qligini beixtiyor uqtirgandek, maydonda o'z bilganini qilaveradi. Sashaning o'z bilgani esa ko'pincha bizni ham hayratga soladi, zavq beradi, chunki tan oling, u geniy. U bizga yana bir muhim narsani berardi. U hatto maydonga tushmay, zaxirada o'tirgan paytlarda ham foydali edi. Biz ikkinchi bo'limda uning tushishini va o'yinni o'zgartirishini kutib o'tirardik. Umid bo'lardi. Umidsiz futbol muxlisini tasavvur qilasizmi? Men yo'q. Salkam 15 yil paxtakor va terma jamoamiz muxlislariga quvonchli onlar taqdim etib kelgan hujumchi Aleksandr Geynrix o'z faoliyatini yakunlashini e'lon qildi. Bu voqea bir kun yuz berishini bilsak-da, qalbimizda qandaydir bo'shliq paydo bo'lgan, shubhasiz. Terma jamoaning boshqa vakillari ham Geynrix haqida bir xil fikrlaydilar. Gol ko'rsatuvga taklif etilgan Odil Ahmedovdan o'sha mundialdan qolib ketilgan kechalardan birida so'ragandik. Hozir Sergey masalasi ko'tarildi. Uning o'rniga kechagi o'yinda, oxirgi o'yinda Aleksandr Geynrix maydonga tushdi. 60-chi daqiqada tushdi va 60-chi daqiqada tushib, 2 daqiqadan keyin mana hozir lavhalarni tomosha qilamiz. 2 daqiqadan so'ng xavfli vaziyatni uyushtirishga muvaffaq bo'ldi. Bu Xitoy bilan bo'lgan uchrashuvdagi vaziyat mana. 2 daqiqaga tushdi, oxirgi daqiqalarda tushib turib, qanaqa qilib bo'lsa ham xavfli vaziyat yaratishga muvaffaq bo'ldi-da, endi mayli. Butun o'yin davomida bir marta Sergeyevda qulay imkoniyat bo'lgan bo'lsa, 2 daqiqa ichida Geynrixda vaziyat, ya'ni qiyin edi bu yerda gol urish. Futbol sifatida tushunasiz endi bu narsani, chunki uzatib berilgan to'p bu zarba tariqasida yo'llanadi, qattiq edi menimcha. Mana keyin 60-chi daqiqada maydonga tushyapti-da va vaziyatlarni o'zi uchun yarata olayotganligini ko'ryapman. Siz bilan ham hozir juda ham chiroyli xatti-harakatlar qildi. Bu nimadan? Ya'ni Geynrix o'zi topilmas futbolchiligidanmi yoki har bir hujumchi mana shunday harakat qilishi lozimligidanmi? Endi Geynrix birinchidan juda ham yaxshi pozitsiyani tanlaydi, chunki haqiqatan ham bu ustunlik jihati. Ha, hujumchi desa bo'ladi. Haqiqatan ham hujumchi. Chunki qaysi vaziyatda bo'lmang, doim yaxshi ochilishga harakat qiladi va o'sha himoyachilardan himoyachilarni orqasiga ochilishga harakat qiladi. Men e'tibor bersangiz ham juda chiroyli pas berdingiz va bu yoqda baribir yaqin bo'lchakni nishonga olyapti-da, nima qilib bo'lsa. U haqida ko'p gapirish mumkin. Yaxshisi gollari gapirsin. E'tiboringizga uning terma jamoamiz safida kiritgan eng muhim gollarni havola etamiz. Kimi 4-yil Chengdu Osiyo Kubogi guruh bosqichi O'zbekiston Saudiya Arabistoni bilan. Sovrinli o'rinlar ostonasida uning jarima maydon tashqarisidan yo'llagan yana bir zarbasiga duch kelamiz. Yodingizdami? Xitoydagi Osiyo chempionati guruh bosqichida Iroq, Turkmaniston va Saudiya Arabistoni terma jamoalari bilan bir guruhda joy olgandik. Iroqqa qarshi dastlabki o'yinda Qosimovning jarimadan kiritgan goli g'alaba keltirgan bo'lsa, ushbu o'yinning 13-chi daqiqasidayoq Sasha hisobni ochdi. Bu gol o'yinning oxirigacha o'zgarmay qoldi va muddatidan oldin bizni chorak finalga olib chiqdi. Kimin 4-yil yana Chengdu Osiyo Kubogi chorak final Bahrayn O'zbekiston. Futbolimiz tarixidagi eng alamli uchrashuvlardan biri Geynrixning chiroyli goli bilan boshlangandi. Guruh bosqichida vakillarimiz har 3 chala uchrashuvni ham 1-0 hisobda yakunlagan va qaysidir ma'noda hali tugaganiga 1 oy ham bo'lmagan Portugaliya 2004-dagi Gretsiyani eslatib yuborayotgandi. Qizig'i kiritilgan 3 goldan ikkitasini Qosimov jarima zarbasidan kiritgan. Birinchi bo'limda hisob ochilmadi. 60-chi daqiqada esa yana qulay nuqtadan jarima zarbasi belgilandi. Albatta, deyarli hamma Qosimovdan navbatdagi zarbani kutayotgandi.
Geynrich topga yugura boshladi. Oldingi vaziyatlar kabi uning topdan sakrab o'tib ketishini kutayotganimizda hammani chalg'itib zarbani ijro etdi va topni Ali Saidning uzoq burchagiga joylab qo'ydi. Afsuski bu safar hisobni ushlab qola olmadik. 2-2 hisobida yakunlangan o'yindan keyingi penaltilar seriyasida Geynrich o'z imkoniyatini qo'ldan boy bermadi. Marat Bikmayev va Leonid Koshilev esa zarbani noaniq ijro etdi. Kimi 11-chi yil Doha Osiyo Kubogi 3-chi o'rin uchun bahs Janubiy Koreya O'zbekiston. Geynrich juda ko'p marotaba ruscha ta'biriga qiyosan aytganda prestij uchun gollarning muallifi bo'lgan. Jahon chempionati 2006 saralashida Koreya va Kuvayt, shuningdek Ukraina, Armaniston terma jamoalariga qarshi o'rtoqlik o'yinlaridagi gollar yorqin misol. Qatardagi kichik finalga kiritilgan 2 gol terma jamoamizga ochko olib kelmagan bo'lsa-da, ushbu gollar biz uchun qadrli. Aynan yuqorida aytilgan ta'bir prestij goli uchun juda mos keladi. Tasavvur qiling, Avstraliyadan 6 gol o'tkazilgach, Janubiy Koreya ham ketma-ket 3 gol kiritib ustimizdan muzdek suv quyib yubordi. Yarim finaldagi yirik hisob tasodif emas, Osiyo futbolimizdagi haqiqiy o'rnimiz ekaniga ishonishni umuman istamasdik albatta. Geynrich ham buni istamadi. Haqiqiy yetakchilarga xos harakat qilib, sha'nimizni qisman saqlab qola oldi. Avvalgi olim navkarib ishlagan penaltini golga aylantirgan bo'lsa, keyinchalik individual harakatlar yordamida hisobni yanada qisqartirdi. To'g'ri, boshqa golga kuchimiz yetmadi, ammo mana shu gollar shaxsan men uchun juda muhim ediki, o'ylashimcha o'sha Avstraliya tajribasidan keyin futbolchilarimiz o'z kuchlariga qaytadan ishonishlari uchun qandaydir muhim faktor vazifasini o'tadi. Toshkent. 2018 yilgi jahon chempionati saralash o'yini 2-chi bosqich O'zbekiston Yaman. Doimo bizga oson tuyulgan bu bosqichni Shimoliy Koreyada 2-4 hisobdagi mag'lubiyatdan boshlagach, terma jamoada nimanidir o'zgartirish ehtiyoji paydo bo'lgandi. Qosimov iste'foga chiqarilib, Samvel Babayan boshqaruviga kelgach, jamoa muhitini qandaydir ijobiy o'zgarishlar sezilgan va 2 yillik tanaffusdan so'ng Geynrichni terma jamoaga qaytargandi. Hujumchi bu ishonchga munosib javob qaytardi. Yamanliklar himoyada yaxshi o'ynab, futbolchilarimizga imkoniyat bermayotgan bir paytda maydonga tushgan Geynrich hujum chizig'iga yanada mazmun kiritdi. Uning goli O'zbekistonning g'alabasini ta'minladi va guruh peshqadamiga aylantirdi. Kimi 11-chi yil Doha, Osiyo Kubogi, Xitoy O'zbekiston. Geynrich ijrosida yana bir super zarba. Esingizda bo'lsa, guruhdagi 2 o'yinni g'alaba bilan yakunlagan bo'lsak-da, keyingi bosqichga chiqa olmaslik xavfi oz bo'lsa-da bizni ta'qib qilayotgandi. Agar Xitoy bizni yutsa, ochkolar bo'yicha bizga yetib olar, mabodo 2 to'p farqi bilan g'alaba qozonsa, biz guruhda 3-chi o'ringa tushib ketishimiz mumkin edi. O'yinning dastlabki daqiqalarida hisobni ochgan xitoyliklar biroz xavotirimizga sabab bo'lishdi. Yaxshiyamki, Abramov jamoasi tezda o'ziga keldi va odatdagi kvadratlarni o'ynashga tushib ketdi. Chiroyli kombinatsiyani mantiqiy yakuniga yetkazgan Ahmedov hisobni tenglashtirdi. 2-chi bo'limning ilk daqiqasida hali futbolchilar tanaffusdagi ko'rsatmalarga kirishmasdan Sashaning 30 metrlar masofadan yo'llagan super zarbasi barcha xavotirlarimizni tarqatib yubordi. Keyinchalik raqib hisobni tenglashtirgan bo'lsa-da, bu guruhda g'olib bo'lishimizga xalaqit bermadi. 2004 yil Oman Jahon chempionati 2006 saralash uchrashuvi 3-chi bosqich Iroq O'zbekiston. Avvallari biz uchun muammosiz bo'lib kelgan 3-chi bosqich bu safar juda xavotir bilan boshlandi. Bizga Iroq raqib bo'lgan va faqatgina guruh g'olibi so'nggi bosqich ishtirokchisiga aylanardi. Uning ustiga 1-chi turda Toshkentda Iroq bilan zo'rg'a durang o'ynadik. Yaxshiyamki jonimizga Falastin terma jamoasi aro kirdi va Iroqdan qimmatli ochkolarni tortib oldi. Biz esa guruh peshqadamiga aylandik. Baribir eng so'nggi tur juda ham tahlikali edi. Agar rasmiy mezbonlar uchrashuv neytral maydonda Oman shahrida bo'lgan g'alaba qozonsa, bizni quvib o'tishardi. Durang natija esa bizni qoniqtirardi. Maksim Shatskiy 10-chi daqiqada hisobni ochdi. Oradan 12 daqiqa o'tar o'tmas Sasha hisobni 2-0 ga yetkazib qo'ydi. Iroq hisobni qisqartirgan bo'lsa-da, 2-chi golni ura olmadi va qahramonimizning o'sha zarbasi g'alaba goliga aylandi. 2011 yil Pxenyan. Jahon chempionati 2014 saralash uchrashuvi 3-chi bosqich Shimoliy Koreya O'zbekiston. Terma jamoamizning eng muhim g'alabalaridan biri Geynrichning yagona goli evaziga qo'lga kiritildi. Suriyani Tojikiston almashtirib, 2 turda ochko ololmadi.
Yaponiya qandaydir kutilmagan vaziyatlarni taqdim etmadi. Demak, 3 va 4-chi turlardagi Shimoliy Koreya va O'zbekiston to'qnashuvi o'ziga xos play-offga aylanishi aniq bo'lib ulgurdi. Ushbu o'yinlarda raqibidan ko'proq ochko to'plagan jamoa oqibatda guruhdagi 2-chi o'rinni naqd qilib qo'yishiga shubha yo'q albatta. Bu maqsad yo'lidagi eng katta qadam esa safardagi o'yinda tashlangani biz uchun ayni muddao. Aziz Haydarovning zargarona to'p uzatishini ta'kidlagan holda, bu golda baribir Geynrixning mahorati ustunroq ekanini tan olish kerak. Agar golni yana e'tibor berib tomosha qilsangiz, to'p dastlab Azizga borayotgan pallada aynan Geynrix o'z maydonimizda to'p uchun kurash olib borgandi. Haydarov to'pni egallab, uzoq masofaga uzatmani amalga oshirguncha Geynrix raqib jarima maydoni ichida paydo bo'ldi. Pozitsion kurashda bir himoyachini to'p bilan ikkinchi himoyachini aldab o'tdi va yaqin burchakni aniq nishonga oldi. 2016-yil Toshkent. 2018-yilgi Jahon chempionati saralash o'yini so'nggi bosqich O'zbekiston Suriya. Aksariyat hollarda terma jamoamiz so'nggi bosqichni mag'lubiyat bilan boshlagan va aynan shu omil keyinchalik vaziyatni o'ynashda muammolar keltirib chiqargan. Bu safarga quradan so'ng dastlabki o'yin guruh autsayderi deb o'ylaganimiz Suriya bilan o'z maydonimizda o'ynashimiz kerakligi hammada optimistik ruh ulashgandi. Ammo bayram kuni o'tkazilgan ushbu o'yinda terma jamoamiz o'yini qovushavermadi. To'p hech raqib darvozasiga kiraydi emasdi. Nihoyat o'yinning 65-chi daqiqasida hamma kutib turgan holat yuz berdi. Geynrix zaxiradan maydonga tushdi. Aynan ushbu uchrashuv taqdirini hal qilgan yagona gol muallifiga aylandi. Tariximizda birinchi marta saralashning so'nggi bosqichini g'alaba bilan boshlay oldik. Afsuski, musobaqaning ikkinchi yarmida terma jamoa ishonchni oqlay olmadi va aynan Suriya bizga hatto 3-chi o'rinni ham bermadi. Lekin muhimlik va o'sha paytdagi e'tibor bilan Aleksandr Geynrix bizga juda kerakli 3 ochkoni taqdim etgandi. Yana bir qiziq tomoni ushbu gol Sashaning terma jamoamiz raqiblari darvozasiga urgan so'nggi goli edi. Geynrixning eng so'nggi goli uning O'zbekiston libosidagi eng muhim goli bo'lib qoldi deyish mumkin. Ha, Geynrix tabiatan hazilkash va qitmir odam. Quvaytga qarshi o'yinda qitmirlik qilib penalti ishlab olganini eslaysizmi? Geynrix hech kimning oriyatiga tegmasdan odam ustidan kula oladi va hech kim kutmagan paytda hammani kuldira oladi. Kerakli paytda hammaning e'tiborini o'ziga torta oladi. Maydonda yaqin masofada mo'jiza yarata oladi. Geynrix maydonda ham hammani birlashtira oladi. Unda tezlik va dribling yo'q. Uni ba'zi murabbiylar o'ziga xos bo'lmagan paytda, misol uchun yaponlarga qarshi o'yinda 1-0 ga yuta turib, butun jamoa bo'lib himoyalanib turganimizda Shatski qo'liga tushirib xato ish qilgan edilar. Bo'sh masofada Geynrix o'zini yaxshi his qilmaydi. U yirtma hujum qila olmaydi. O'rashidovga o'xshab yakkaxon solist emas, u dirijor. Orqaga qaytib Runi kabi himoyalanishni ham bilmaydi. Suriyaliklar 2-chi bo'limda qarshiliksiz markazni bizga berib, o'z jarima maydoniga chekinib o'ynashdi. Shunday qulay paytda Babayan uni o'z vaqtida maydonga tushirgandi. Bir pasda Geynrix kutilmagan nostandart vaziyatlarni birinchidan yarata boshlagan. Esingizda bor. O'z harakatlari bilan ishqibozlar daldasini kuchaytirib yuborgan. Tribunalar sherday tinimsiz o'kirib boshlagan va o'zi gol urgan. Shu bilan Geynrix butun yurt ishqibozlariga g'alabani tuhfa etgan. U shunaqa o'yinchi bo'ldi. Mana shunday daho futbolchimiz endi yo'q. Qosimov ketgandan so'ng og'ir paytda ishonadiganimiz, uchsa nimadir qilib tabloga nomini yozdiradi deb umid qiladiganimiz endi yo'q. Balki bu biz uchun yaxshidir. Futbolchilarning o'zlari zaxirada Sasha yo'qligini his qilib, o'yin davomida jiddiyroq o'ynashar. Mas'uliyatni endi 11 taga teng bo'lishar. Ehtimol kimgadir suyanmaydigan bo'lishganida mundial sari yo'l olishadi. Shunday bo'lib chiqqan taqdirda ham Aleksandr Geynrixning ajoyib harakatlari yodimizda qolaveradi. Rahmat Sasha, hammasi uchun rahmat. Sen bizning futbolda joziba borligini isbotlab yashading. Shuning o'zi bir o'yinchiga yetarli baxt.
Umid qilamizki, terma jamoamiz tarkibida harakat qilayotgan yigitlardan kimdir ana o'sha Tesla rejimi bo'yicha ishlaydi, eng muhim pallalarda katta sahnaga chiqadi. Aks holda ko'rsatuv orqali namoyish etilgan gollar va chiroyli harakatlar tengsizligicha qolib ketishi mumkin. Bu xavotirdan bo'lajak yulduzlarimiz bizni xalos etadilar degan umidda sizlar bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.